ایجاد بو شعرلا شعر بوم است منم شعر یاد ترمانده ایدم من شعر دنم من یه تبارو چون خلدم بوشتم اکی منم گناهم یوهی اینده منم اونی فکر تنق بوشتم فکر تنق بولش کرد ملت غم بولش کرد اونده و اوچنچه هر بر نسان عقل قلب ترازگه سالش کرد شو ملت که پایدم یاشلگه پایدم Kelajak nima bo'ladi bu? Karantinda yana ko'pchilik e'tiborini tortgan va izohlar, layklarga erishgan, ammo jazolangan yana bir studiyamiz mehmonini taklif qilmoqchiman. U qiz Toshkent City'de maxsus video oldi. Uni barchangiz ko'rgan. Siz e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Lekin bitta tomoni zo'r bo'ldi-da. Qara odamning yurdigini bo'lsa qilib yuraman o'zim. Toshkentda ham odam yo'q, ko'chada ham odam yo'q, Yunusobodda ham odam yo'q. Ko'rinish yaxshi-da. Buni bolalari qanaqa tarbiya topdi? Qanaqa bola bo'ladi buni bolalari? Bundan bo'lgan farzandlar. O'zi o'z shunaqa bo'lib tursa. Pandemiya koronavirus davrida Toshkent shahrida, Toshkent City'da niqobsiz yurgan va ijtimoiy tarmoqlarda ko'pchilik e'tiborini tortgan yana bir qahramonimizni studiyamizga taklif qilamiz. Marhamat. Yangi qahramon. Mahliyo Bonu bugungi kun qahramonlari. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xo'sh, bu videodan keyin haqiqatan ham 15 sutkaga jazolanganingiz rostmi? Yo'q. Jazolanmadingiz, lekin ijtimoiy tarmoqlardan shunday gaplar bo'ldi. Nima bo'ldi o'zi? Nima uchun bunday video oldingiz? Kimga nimani ko'rsatdingiz? Like uchunmi? Kuzatuvchilar soni uchunmi? Shu haqda gapirsangiz. O'tirib gapiraman. Bemalol. Turib gapirgim kelyapti. Xolasiz turing. Avvalam bor assalomu alaykum hammaga. Ustozlarim sizlarga ham. Bu videoni karantindan oldin olgandim. Bu video men bloger emasman. Hech qanaqa blogerga aloqamam yo'q. To'g'risini aytsam, men Soham Aktyorskiy. Biz aylanishga aylanib yurdik, ovqatlanib hazm bo'lsin deb aylanib yurgandik. Shu o'zimizanikilar, singlim udikilar bilan. Keyin qo'limda shokolad bor edi, singlim videoga oluvdi. O'tdi karantin haqida gapirmagan, koronavirus chiqdi, hamma qo'rqdi dedi. I bu odamlarni ustidan kulish uchun olganimiz yo'q. Bu videoni like uchun, pul ishlash uchun, unaqa narsa uchun ham olganim yo'q. Bu narsani siz anu qizga o'xshayapsiz, Toshkent City'dagi qizga o'xshayapsiz, yoki o'zingizmisiz, yoki o'zingizmasmisiz, unaqa bunaqa deyishyapti. Aha. Keyin men kulaman, o'zim bilmayman. Bir xil ikki rasmga tushyapti. O'zi internet yulduz bo'lishni xohlardingiz? Men nima desam ekan, Bula kino yulduz bo'lmoqchi aslida, to'g'rimi? Sizda keyingi videolaringiz yaxshi yoki bo'lmasam men ijtimoiy tarmoqda yanada ko'proq kuzatuvchilar e'tiborini tortish uchun laizga yaxshi maslahat berishim mumkin. Bularning faoliyatlariga mana shu videoga qanday baho berasiz? Sizda ham deyarli shunga o'xshash holat. Men hayron qoldim, odamlar yo'q edi-ku yo'qda. Bizda ham odamlar yo'q edi. Yo'q, uzr kechirasizlar. Bitta narsa aytsam, odamlar bor edi, sevishganlar ham atelni o'tirib, qo'l ishlashib, o'yin kurgi qilishyapti. Keyin biz basketbol o'ynaganmiz. Imingdan bulardan oldingi bo'lsa ham, bulardan keyin ikkinchi nomi. Blogerlar ko'tarib yubordi bu mavzuni. Endi bilmayman, kimdirlar mazza qilsa kerak-da, mana shu kimdirlar jazo olsa nima foyda misol uchun-da? Yo'q, bunaqa bo'ldi. Bulardan keyin o'zi mana ikkinchi nomzod Toshkent City Mahliyoboni. Nimaga bulardan keyin? Nimaga oldinroq ko'rishmadi profilimni? Nimaga sanasini ko'rishmadi? Nimaga vaqtini ko'rishmadi o'sha insonlar? Mana ko'rib turib eshitibdi-da mani. Xo'sh, hech qanday jazolanish bo'lmadi. Hammasi joyida. Maskada hech kim yurmagandi ham. Isbotlab bergan o'sha narsani video orqali. Xo'p, tushunarli, katta rahmat. Qarg'ani ko'zini qarg'a cho'qimaydi deyishadi, lekin blogger, vayner, tiktokerlar orasida ham cho'qiydiganlar bor. Bularga qarshi chiqqan Vayner ham bor, e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. U bular mana shu hamkasblarini deymizmi, ayab o'tirgani yo'q. Marhamat. Assalomu alaykum guruppa dengilar. Mana uyda o'tiribmiz eplab. Bu videoni Zulfiya qo'yib yuboribdi, anu qiz. Men qo'ymayman, yesh uchun nasib qilsa qolasizlar. Вообще o'yinda yo'qman, eplab uyda o'tiribmiz lekin. Tushungan bo'lsangiz, bu mana shu eplab yurganlarga koronavirus paytida o'sha karantin davrida yurganlarga qaratib, sizlarga qaratib aytilgan. Donik Vaynes bugun ochiqchasiga gaplashamiz studiyasida, uni ham taklif qilamiz. Nariyonlarga o'tirsa bo'lmaydimi? Nariyonlar. Bu tomonda o'tirishingizni so'rashyapti. Tushunishimcha siz mana shu ikki shaxsga qarshi raqobatchi shekilli bular. O'z ma'nosida. Ularning orasida ham raqobat bor, kuzatuv bor. Qolaversa, bularga reklama bo'yicha murojaat qiladiganlar, bugun televideniye va radioga murojaat qiladiganlarda ham
Gazak oldu da endi shu narsalar mana bularni yo'nalishi bular yo'li hamma gazak olib ketdi-da buni tarbiyalar qarshi chiqayotganlar ham bor Doniyorni eshitamiz marhamat nima uchun hamkasblaringizga qarshi chiqdingiz nima uchun bularni mazah qildingiz avvalambor assalomu alaykum hammaga assalomu alaykum Doniyor yaxshimisan u o'zimizani aka kelishganmiz tanishmiz yo'q biz kelishmaganmiz kelishmagan reski kirib ketishdi-yu qanaqa kelishib olaman xo'sh shu 15 tutga o'tirishgandan keyin hamma endi qirqib olib qo'ydi men buni bildim keyin bular chiqqanlardan keyin o'zimga telefon qildilar telefonda gaplashdik endi blogerimiz bo'ldi trendchiga temani olib chiqish kerakmi bularga qarshimisiz o'zingiz ham yo ijodligiga emas ну o'sha videoga men endi parodiya qildim maqsad nima bo'lgan shuni ham so'rang hammani oldida aytsa endi o'sha kun men o'zim gapirdim maqsad nima bo'lgan yo'q maqsad shu trendda aylanib ketib qoldi bularni bizga nisbatan shaxsiy adovat hisobidan siz ham o'zingizga e'tibor tortmoqchi bo'lgansiz endi e'tibor bularni videosidan emas shundoq ham boriydi ekan bo'lsa ham yanada to'g'rimi yanada ha bloger nima bular ham baribir trendiga temani olib chiqishadi men ham shunga trendiga temani men ham sizni ijodingizni kuzataman ko'rdim va siz aktual mavzularga qandaydir qarshi norozilik bildira olasiz qaysi mavzular bo'ldi oxirgilari shu Yulduz Usmonovani ichki ishlar xodimlariga bildirgan munosabatlari yoqmadi и men ham ularga munosabat bildirdim ularga qamoq jazosi belgilanishini so'rab murojaat qilib chiqdim xo'sh natija bo'lgani yo'q qanoatlantirilgan yo'q hamma bilib turibdi-ku bu murojaatim endi ozgina ularga qanaqadir zapretlar qo'yilibdi televideniya kuzatuvchilaringiz obunachilaringiz soni qancha obunachilar soni hozir 166 mingta 166 mingta odam kuzatadi bularni bugungi kun yoshlari deylik 17 million atrofida bo'lsa hammasi yaxshi son gazak olgan qancha daromad topasiz balki hozir bularni yaxshi daromaddan keyin kasbingizni o'zgartirasiz daromad va o'sha podpishik ko'paytirish uchun qilayotgan narsa Qurxon aka birinchidan bitta narsa ayting mana men domla biz ikkalamiz hozir to'g'risi esa ignani ustida o'tirgandek o'tiribmiz biz sizlar bilan chiqisha olmaymiz biz sizlar bilan kelisha olmaymiz va sizlarni qilayotgan ishinglarga biz oq fotiha berolmaymiz bu ijodkorlarni sayqallasangiz siz 20 yillik tajribali ijodkor sifatida balki 20 dan ko'proq 80 yillardan boshlab lekin men bitta narsani talab qilardim domla manimcha shunaqa vaqt keldiki shu bloger bo'lish uchun ham manimcha ularga bir qonun ishlab chiqarish kerak deb o'ylayman chunki bu bizni biz qilib siz bilan bizga berayotgan tarbiyamizni 160 mingta 1 millionta почти 200 mingta followerlar o'sha podpishchiklar berayotgan haligi nima deydi kommentariy yozayotgan o'quvsiz ko'rakka turmaydigan gaplar bilan yozayotgan xalqqa gazak olib bo'ldi men bir narsadan qo'rqaman Burxon aka men bir narsadan qo'rqaman bu ko'rsatuvimiz yakunlangandan keyin bular ijtimoiy tarmoq orqali sizga ayta olmagan gaplarni aytishlari mumkin shuning uchun hoziroq bularni eshitishimiz kerak birinchi savolimga javob Doniyor qancha daromad topasiz va Burxon Sharopovning fikrlariga munosabatingiz qanday xo'p bo'ladi men daromadim endi har doim har xil deylik reklamada qancha atrofida ming aqsh dollar atrofida bor undan ko'proq tushunyapsizmi oliy ma'lumot hali yo'q xo'sh Burxon Sharopovning fikrlariga qanday munosabat bildirasiz ularni fikrlariga man sizni hurmat qilaman to'g'risi man sizdan keyin sizga o'xshagan rejissyorlardan fotiha olaman deb 6 yil yurganman to'g'risini aytsam madaniyat kollejida o'qiganman aktyorlik va rejissura kelinglar tarbiya qiling sizlarni man kelinglar yo'q endi ket chunki biz yo'limizni topdik topdinglarmi o'sha payt borganimizda siz sizga o'xshagan qabulingizga kiritmagandirsiz balki o'shanda to'g'risi men bormagan kastingga hozir juda ko'p rejissyorlar pul so'raydi men to'g'risi bormagan pul so'rashgan keyin sani bo'ying to'g'ri kelmaydi yuzing to'g'ri kelmaydi har doim отказ olganman endi nima qilishim kerak Burxon aka man kelmagan shaxsan xo'sh malika ravshanova sizni eshitamiz marhamat agar shaxsan man o'zim kim meningni kimni oldiga borganmas bitta bular bilan gaplashaman deb kelmaganman o'zbek kinosida kechirasiz bu yerda bu tomonni oqlashga majburmiz balki siz ham tan olarsiz o'zbek kinosida konfetlar o'sha xo'roz qandlar pul to'lab filmda rol o'ynash bu bor gap va seriallarda ham ko'rish mumkin hozir juda ko'p lekin takliflar bo'lyapti aynan o'zimizni kuchimiz bilan o'zimizni
qanaqadir qobiliyatimiz bilan nimadirga erishganimizdan so'ng Doniyorni juda ham misol uchun yaxshi taniyman. Men aytmoqchimanki, hozir ana endi juda ko'p taklif bo'ldi. Men ularni yomon demoqchi emas, yaxshi ustozlar chiqyapti juda ko'p. Kelinglar, juda ko'p seriallarga, kinolarga aynan hozir ularni orasida umidga teginmang, chunki bu meni ukam deb qo'llab-quvvatlagan Jahongir Fozilxonov ham bor. Ustozimiz yaqin videoni ko'ramiz. Umid nuqtuz vabshe chotki bo'ladi. Karantin qoidalariga amal qilinglar. Ey, men shogirdim bo'ladi, bo'lar bo'lmas gap tarqatmanglar, zo'r bo'ladi. Bibinoy aktyor, o'zbek aktyorini mana vakili. To'g'rimi? Endi-da, endi ko'zga ko'ringanimdan keyin mana shunaqa gaplar bo'yapti, to'g'ri. Men ko'rmagan, men ko'rganim yo'q. U payt men 2013-yildan 2016-yilgacha madaniyat kollejida o'qiganman. Lekin borganman, har doim kursdoshlarimiz bilan borardi, faqat atkaz olardi yoki pul so'rashardi. Puli yo'q. Lekin 3 yil davomida madaniyat institutiga topshirdi. 28 ball, eng katta olganim ijodiydan bo'lgan. O'ldi, men ko'rsataman sizga. Katta rahmat. Biz hozir yangi loyiha boshlaganmiz, mana Zafar yordamchim. Marhamat. Tashrif buyur. Taklif qilamiz, albatta murojaat qilasiz. Malika Ravshanova, sizni eshitamiz. Kattalardan bo'ladi-da. Agar qorani boru, oq, oq bu, oq desiz, oq deyshat. Oq, qora, qora bu yomon, yomon deyursiz, yomon bo'lib ketaveradi. Kattalardan nonihonli qattiq qayirsiz, sinib ketadi-da. Hozir biz bularga mamna qilib tosh otib, mamnaqa qilsak, sinib ketadi. Qanaqa? Yana ham yaxshi tomonga o'girtirish kerak. Burxonaka, shu gapingizga to'g'ri deb bilaman. Hamma narsani yaxshilik bilan hal qilish kerak. To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Hamma joyda haqqi borsak, blogerlar yomon, blogerlar unaqa, blogerlar. Nimaga uyimizga foydamiz deyapti misol uchun? Yaxshigina pul topamiz, bu bekitish emas. Aslida misol uchun yomon-yomon, uzr Amirxonaka, bilaman ko'p gapirasiz, mana yomon-yomon quvuramizmi? Bizni rostdan ham yomon bo'lib ketdi, ertaga pichoqbozlik o'zi bizasiz ham ko'payyapti. Bittirsa etib chiqib, biz ham pichoqlab tajamiz bu kunmi? Bundan ko'ra bash bachkana bo'lsa ham vayno bo'lib yuraveringlar. Yomonlar urmanglar. Bachkana. Yo'q, tushunarli. O'z asl mavzuyimiz qahramonlari orasi Laziza Shokus ham bo'lish kerak edi, lekin uni biz ekspertlarimiz safiga qo'shdik, chunki 10 yildan buyon mana shu faoliyatda va siz qancha daromad topasiz? Men juda ko'p. Bulardan ancha ko'proq. 2-3 barobar. Men kuniga topaman. Qancha? Ayta olmayman. Sizni biz sevimli telekanaldagi Zirabcha loyihasi orqali ham yaxshi taniymiz. Followerlaringiz ana shundan keyin ko'payganini ham telekanallar orqali aytdingiz. Bularniki ham ko'payishiga tarafdormiz. Xo'sh, bularning faoliyatiga bahoingiz qanday? Siz 10 yildan beri bera olmayman. Men o'zimdan o'zim fikrlar qila olmayman, chunki bularning mehnati bularni. Hozir yomon desam ham bo'lmaydi, yaxshi desam ham bo'lmaydi. Men masalan Laziza birinchi ish boshlaganda Lazizaga sizlarning munosabatingiz. Qo'limdan tetibi bo'lgan. Sizlar ham shu narsani o'ylanglar. Burxonaka, kinolaringizga agar ahamiyat beradigan bo'lsak, u yerda qizlar ham ochiq kiyingan joylari bor. Aynan shu Jonim seni yoqut egizaklar kinosini va aynan Sharof Muqimov, Gulchahra Eshonqulovalarni klip jarayonlarida ham juda bir yaqin quchoqlashib, bir munosabatlarda bo'lgani bor. Ular ham shogirdingiz bo'lganligi, ularga qanaqadir yo'nalish bermagansiz aynan shu payt. Xato hammada bo'ladi. Uni aylantirib kelsa, aqlli gaplarni gapirayotganlarda ham o'tmishida xato bo'lgan bo'ladi. Bundan aqllilik qilmasdan faqat bularga to'g'ri yo'l ko'rsatish. To'ppa to'g'ri. Xo'sh, bugungi kunda san'atkorlar ham, sportchilar ham, hattoki siyosatchilar ham, jiddiy axborot dastur vakillari, xullas hamma yana bir yangi ijtimoiy tarmoqda deyishimiz mumkin, TikTok va hamma ana shu ijtimoiy tarmoqqa harakat qilyapti, followerlari, kuzatuvchilari ko'p bo'lishi uchun. Ana endi yana bir videoga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Video chiqqaniga hali ko'p bo'lgani yo'q, ammo ijtimoiy tarmoqlarni portlatdi. Marhamat. Nega Bobur chaqirmadinglar? Shunda qobiliyatlaringiz ham bormi? Siz bilan men haqiqiy aktrisaman o'zi. Nimasi bilan portladi? Kinolarda chiqqanman, to'g'rimi? Xolamning qizi mavzusi, bilmadim nimasi bilan portladi. Siz nima deb o'ylaysiz? Nima uchun portladi? Men hech qanday portlash jarayonini ko'rmadim. Bundan oldingisi portladi, to'g'ri. Xo'sh, o'zi nima uchun bu qo'shiq? Adashmasam, bu qo'shiq ijodkorlarini ham chaqirmoqchi edik. Ular Tojikistonda ekan, pandemiya davrida kelisha olmadi. Lekin ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab izohlarga sabab bo'ldi. Xo'sh, blogerlarimiz, vaynerlarimiz, bu videoga sizning munosabatingiz qanday? Yo'q, men video qildim bunga. Xo'sh, kulgili video qildim. Nima trend bo'lsa, shuni video qilardi. Ha, men shu trend bo'lsa video qildim. E, bu ashulaga bilmadim, ma'lum-ku. Nimadir ilmiy tilda, sizlar bilasizlar endi. Taqlidmi? Parodiya.
xolasini qizi bilan xolasini o'g'li bir-biri bilan sevishyapti deya shularni ma'nosi. Meditsina xodimlarini ham taklif qilish kerak shu to'g'risida. Endi mumkinmi, mumkin emas. Ashilla necha qancha promotor bo'lgan misol? 2 million. Man bosh ko'rib birdan o'chirib oldim. 2 million bo'lgan YouTube 2 million. 5 milliondan oshdi. Laziza bo'lgan taqdirda ham ko'rmadim. Ha, endi mana shu narsani misol hozir. Yo'q, o'tib ketdim, men kirganim yo'q. Ha. Lekin haqiqatda hozirgi kunda TikTokda juda ham bir duet degan narsa bor, ya'ni bola qizni birlay aytadigan reaksiya degan narsalar bor, mana TikTokdan ko'p foydalananlar biladi, haqiqatda shu portilladi, shu bang bo'ldi, lekin juda ham bir siz nima maqsadda bunday video oldingiz? Siz o'tiruvdik, ko'ribdi, men ko'rsatdim, bo'lib qarang-da, davay shunga parodiya qilamiz, davay dedi, keyin qilardik. Biz ham bir sizda bo'ldik dedik yana. Bu sizga qandaydir moddiy mablag' beradimi? Yo, podpischigim ko'paydi ancha. Xo'sh, Instagramda ham daromad topasiz. Albatta, podpischigim ko'paygani uchun, layklar ko'p bo'lgani uchun reklamachilik ko'p chiqadi. Ijtimoiy tarmoq orqali bir oyda 50 ming AQSh dollar topadiganlar bor va bu uchun tikayotganlar ham bor. Demak, hamma e'tibori o'sha yerda. Bu daromad topishni noto'g'ri deydiganlar ham bormi shunda? Albatta, endi bu hozir mana domla bilan biz ko'p gapirdik ma'naviyat to'g'risida. Avvalambor bu mahsul mahsulotni ko'rish kerak. Aha. Hozir bular ukalarimiz, Doniyor bular hammasi bular hozir mablag' uchun, follower podpishlar yig'ish uchun ko'proq, qancha ko'p bo'lsa, like bo'lsa, shunchalik bular ertak daromad yaxshi bo'ladi. Bugun studiya... Lekin uni tagidagi ma'naviyat qani? Nima bilan bular? Nimani olib chiqdi? Ma'naviyat degan so'z bizga tushuntirib beringlar. Ishda o'tiring. Ma'naviyat har bir inson o'z holatida tushunib, avval to'liq tushuntirib beringlar. 2008-yildan beri propaganda bo'ladi. Undan oldin bir narsani aytmoqchiman. Bugun studiyamiz mehmonlari safida yana bir qiz bo'lishi kerak edi. Amir Temir bobomizdan koronavirus qachon tugashini so'ragan qiz. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Qachon koronavirus ketadi? Amirxon. Xo'sh, bu hozir to'xtab turing biz. Hozir bu tushunarli. Tugatamiz. Xo'sh, ruxsat beringlar. Biz tugatamiz. Qon bosim tushib ketdi. Qon bosimingiz ko'tarilmasin. Chunki sizlarni ham oilangizda farzandlar, nabiralar bu videolarni ko'rishyapti. Munosabatingizga kerak. Nima uchun bu qiz kelmadi? Adashmasam, ikkovingiz bu qizni aybladingiz. Ijtimoiy tarmoqlar orqali ham ikkita yigit o'g'il bola bo'lib turib qiz bolani aybladi va 15 sutkaga qamalib chiqqanlar safida bu qiz ham bor. Nima bo'ldi? Endi bu yerda bizni hech kim ayblamagan. Biz chunki u yerda juda ham bir ko'p gapirganmiz. Kesib tashalgan. Mana mana ukamiz aytganida o'sha gaplaringizni kesib qo'yib yuborishganmi? Reklama uchun kesib olingan bu, hamma bilib turdi uni. Endi misol uchun mana agar biz kimnidir sotganimiz dedi, aynan mana shu qizni. Qiz haligacha biz bilan misol uchun hozir ham ishlayapti, ijod qilyapti. Bugun ozgina sabablarga ko'ra kela olmadi. Mazasi bo'lmadi, kela olmadi. Va yana bitta narsani men umumiy qilib aytmoqchiman. Hamma ko'rgan narsalar haqiqat bo'lavermaydi va hamma haqiqatlarni ham sizlar ko'ravermaysizlar. Men shuni aytmoqchiman. U montajga dublyajga, shantajga ishonavermanglar, men aytmoqchiman, hamma televideniyada chiqayotgan narsa ham haqiqat bo'lavermaydi. Ba'zi birlar o'z ko'rsatuvini piar uchun, reyting uchun ishlaydiganlar juda ham ko'p. Men shuni aytmoqchiman, iltimos qilardim, agar haqiqat bizda bo'lsa, u hammaga bir xil taqsimlanadi. Siz aytgan o'sha ko'rsatuv ijodkorlarini ham taklif qildik, lekin kelishni xohlashmadi. Yakuniy xulosa gapda, Amirxon aka, bitta gap. Qarang, hamma video mana misol bulik keluvligi qo'ymagan videoni u qiz qo'ygan, u qizdan tarqagan hammaga. I men ham istoriyaga qo'yganim u istoriya videoda. I bu qizniki ham mana shu o'zi xolamay tarqagan. Bularni fokuslari vabshimala deysiz, o'zlari xolab chiqarganlar. Nimaga faqat yomon videolarimizni qo'ydinglar? Nimaga yaxshilarimizni qo'ymadinglar? Men misol uchun masjidni sog'inganim, jamoatni sog'inganim uchun masjid ochilishi qachon keladi deb shunaqa video qilganman yaqinda. Nimaga uni qo'ymadinglar? 200 mingdan oshdi promotor bilasiz. Va yana bir narsa nimaga? Ana tarbiyaviy ota-ona to'g'risida tarbiya. Bormi shunaqa narsa? Bor, Burxonaga podpiska tashlab qo'ying. Aka do'nikmaysiz. Nima deb? Bir narsa yana mana domlamiz. Nimaga ushalarni qo'yishmaydi? Qaysi televiziyaga, qaysi talk show'ga borsak, faqat yomonsan, qatta yomonlik qildim men. Ekan yomon videolarimiz misol uchun bachkana videolar ham qo'ysa agar, tegida ma'no bo'ladi. Agar o'sha ma'noni videodan ko'rmasanglar, opisaniyasiga obязательно yoziladi. Mana shunaqa insonlar bor bo'lgani uchun mana shunaqa video qilindi, mana shunaqa deb biz keltirib o'tamiz har doim. Yo'lmasam istoriyada aytamiz. Nimaga yo'q? Misol bular ham qilishadi-da tarbiyaviy ahamiyatga ega videolar. Unaqalar chiqmaydi. Qani adolat deydi-yu, aka? Meni ham Instagram sahifamda ma'noli she'rlar juda ham ko'p bo'lgan. Juda ko'p ma'noli she'rlar, hammani
مرحمت توختیل آخله ولش کنده این دیشته مسه سس بولانیم من مرحمت دیشته مس سس میکروفون منیم اینستاگرام ترم آخوم ده ترینیروفکا مسه سپرتان ترینیروفکا لرم چمپیونات لرم خویگم من این خازرگ وقت کارانتیلیگی چون کوب چمپیونات لرم زد کالدرلده این د من یورش ترشم گه یورشم کو خش نمکلامیده یکی اونکه اینستاگرام ترم آخوم ده فقط اوین کلگو مس بود شیر لرم ازم از گن شیرم بوجانم شیر لرم نیت خویگم من معنویت تورسده کوب سوال بوله یابدم معرفت من شرح لدم مدنیت هر بر ملت تو اوزگه خاص بولد ازلدن ملت ملی حالت شکلنه عرف و اونین عادتلره انسانی ترقیاتنه انسانی آدابلنه اوشه ملتنه اوزین شعنه قدرلسه بو نما بولده؟ مدنیت بولده انسانه قلب گزرلگه انسانه عقل سلامتلگه بو معنویت حساب لنده انسان قلبن گزل بوسه بعضی انسان ها بوشی میکنی کورنش خونک لیکن قلب گزل بعضی انسان ها خالت خراب لیکن عقل نهایت عجیب بزا اولاد دارمون دوش نقل عجیب کب بگنده کورنش خونی را بوسه هم لیکن قلب بلن عقل بلن دنیا را زبط خیگن بو معنویت بوله و بلوگر باشقال تورسته گه فکر معاخره حاضر بس کرندین دمزده بطون دنیا گه بر آپا یاقلده مسلمان و کافر باشته دولت ده خلق ده ملت ده همه ازگه بونه سه دمه بر آفت بوده بو سی بلن بز مسلمان اگر بونه بلسه بزگه بو رحمت بو بربرمز مزه خلیش بربرمز کلکه خلیش بربرمز عزت نفسمزگه تگیش بو اصلا اوز حرام نرسه بونه اونگه ابرت آلش گره یغلشمز گره ای پروردگار نما بوده نما گناه کردی ملت تو خالی نما مزخ خلیش مز مسخره خلیش مز او انسان مسکو مسخره خلیش گره مز مهلا یامان بوسه یامان بولار اوزیگه مسخره خلیش گره مز بلانی هم باشخنی هم بلانی هم باشخنه نما خلیش گره ایبرت آلش گره الله نما گه جزا لده پروردگار بزگه بر آگاه خلی یبده اوزمزو اون لیلی کلیش مز یغلش گره یغلش کرد قیسی بر بلوگر جورنالیست بار اینکه باشقا ناملرن من بلمیمن حقیقتنه ملت دردنه یاشلرنی کلیجگینی آدابینی شو یورتنی ترقیاتینی اویلسه و شونگه گپ گپیرسه او حق حاقلگن جایده گپیرش حقیگه ایگه لیکن ملتنی بوسسه دینی بوسسه آدابنی بوسسه یوروپانیکینی آلیب کلیب بیزگه تیقیشتیریب هیچ کچان بولیشی ممکن مز بزا عادی نرسلرمز اولانی این حشمت دیستیدن گزل فقط اونا اقل بلن کورا بلیش گرهید نخواد که اوزم مزیکی یامان بول اونی که یخش بوسه بولیشی ممکن مز ممکن مز برخانه البته ممکن مز بولیشی ممکن مز بزیکی دن یخش بولیشی ممکن مز بومه ایدیم بولال مگنم فقط بز بنا اونتی خلاستیم ها نمه یوروپا نکه ها نمه پالانچی نکه o'zimiznikini tashviq qilinglar qancha qancha ichinglarda yoshlarni juda zakovatlilari bor dunyoga tanlayapti chiqaringlar millat ibrat olsin yoshlar ibrat olsin ulardan man ham ibrat olay ma'qulmi biz ham ertaga qarta ichaylikmi shularni qilgan ishga oxirgi so'zim ayollarimizga bu gapni ko'p qaytarayapman uzr qattiq gapirgan bo'lsam hammanglardan yana bir bor uzr so'rayman men shu qatorda bloger vaynerlarimiz tiktokerlarimizdan ham uzr so'ramoqchiman biz mening yurtim telekanali sizlarni to'liq qo'llab quvvatlaydi va shuning uchun ham bugun studiyamizga sizlarni taklif qildik eng asosiysi sizlardagi hozir mana shu kuzatuvchilar soni ko'pligi va asosan yoshlar kuzatayotgani uchun ularni intellektual salohiyatini oshiradigan videolar kontentlar tayyorlasangiz maqsadga yanada muvofiq bo'lgan bo'lardi ijodingizga omad hamma muammoni hal qilsa bo'ladi faqat ana shu vaqt davomida insoniyligimizni yo'qotmasligimiz kerak hayotda faqat oilaviy mojaro muammolar emas mana shunday yaxshi kayfiyat ulashuvchilar ham bor va ana shu mavzuda bugun ochiqchasiga gaplashdik o'zingizni ehtiyot qiling ko'rishguncha